Sizni ishini yiqiladigan darajada qilsa, kunduzi uxlamasdan tomingiz ustigacha sipirib, hamma ishingizni qilib, osh ovqatingizni qilib, "Oyijon, mendan rozimisiz?" desa ham, siz hayotda rozi bo'lmaysiz. Chunki siz shunaqa qaynonasiz. Iltimos, kelindan kutasiz, talab qilasiz, ozodalikni, saramjonlikni, vaqti kelsa gap so'z chiqmasin, vaqti kelsa uni qilmang, buni qilmang, lekin kasal payti yoqmaydi. Tan oling, kasal paytda yoqmaydi. O'g'lingizni puli ketmasin deb darrov ota onasiga jo'natasiz. Nimaga siz undan, kelindan talab qilayotgan narsani o'zingizdan ham talab qilmaysiz? Man ham onadek qabul qilsin, man ham uni bag'rimga bosay, keyin bundoq yaqinroq ke bolam, bunaqa qiling deyishni o'rniga siz vaqti kelsa o'zingizni hayotingiz bilan solishtirasiz. Bizada unaqa bo'lgan, sizlarda bunaqa. Bizada bunaqa bo'l, kechirasiz. Sizni shunaqa bo'ladigan paytingiz, o'sha davringiz, o'sha hayotingiz hammasi Alloh tomonidan belgilab qo'yilgan taqdiringiz. Uni shu paytda tug'ilishi va shu hayotga to'g'ri kelishi, bu ham Alloh tomonidan berilgan taqdiri. O'zingizni solishtirmang. O'zingizni kelinni hayoti bilan solishtirmang. U ham o'zini hayotini yashasin. Agar nimadirdan ko'nglingiz to'lmayotgan bo'lsa, sekin olib bag'ringizga oling, bolam, bo'tam qiling, keyin u ham sizni onadek hurmat qiladi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Man aytaman, kelin bo'lish qiyin emas, qaynona bo'lish qiyin. Chunki qaynona vaqti kelsa oilani gullatib yuboradi, vaqti kelsa oilani barbod qilib yuboradi.